Ikkita masxaravozni qo'yib qo'ygan videosi millionlagan просмотр yig'yapti. Bir oyga yetmasdan haqni bayon qiladigan ustozlar, Allohni tanitadigan, payg'ambarga muhabbat uyg'otadigan ma'ruzalar qilgan ustozlarning ma'ruzalari 50 ming ham просмотр yig'a olmayapti. Falon jamoatning konserti bor, bir haftada 7 million просмотр. Ummatda ahvoli qanaqa ekanligini bilmoqchimisizlar? Ummatda ahvoli shunaqa. Bu nima degani? Biz qayoqqa qarab ketayotganimizni ko'rsatyapti degani. Ikkita masxaravozni qo'yib qo'ygan videosi millionlagan просмотр yig'yapti. Bir oyga yetmasdan haqni bayon qiladigan ustozlar, Allohni tanitadigan, payg'ambarga muhabbat uyg'otadigan ma'ruzalar qilgan ustozlarning ma'ruzalari 50 ming ham просмотр yig'a olmayapti. Falon jamoatning konserti bor, bir haftada 7 million просмотр. Ummatda ahvoli qanaqa ekanligini bilmoqchimisizlar? Ummatda ahvoli shunaqa. Bu nima degani? Biz qayoqqa qarab ketayotganimizni ko'rsatyapti degani.